Assalomu alaykum, qadrli Galaktika o'quv markazi o'quvchilari va YouTube sahifamiz obunachilari. Galaktika o'quvchilar loyihasining navbatdagi sonini ko'p yillik tajribaga o'qituvchi matematika fan o'qituvchimiz Islomaga yo'lash bilan olib boramiz. Assalomu alaykum, Islomaga. Assalomu alaykum. Islomaga, o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot bersangiz. Ism sharifim Islombek Yuldashev, yoshim 27 da, Surxondaryo viloyatida tavallud topganman. Ayni paytda Toshkent shahridagi nufuzli abituriyentlar tayyorlash markazlaridan biri bo'lmish Galaktika o'quv markazida faoliyat yuritib kelaman. 2014-yildan beri ushbu markazda biz abituriyentlarni, demak, mahalliy va xorijiy oliy ta'lim muassasalariga tayyorlash bilan shug'ullanamiz. Matematika fanidan dars beraman. Keling, avvalo abituriyentlik davringizni eslab olsak, abituriyentlik davringiz qanday o'tgan? Opa. O'ylaymanki, abituriyentlik payti bu hayotimdagi eng muhim bir davrlardan biri hisoblanadi. Chunki abituriyentlik paytida biz o'sha oliy ta'lim muassasalariga tayyorgarlik jarayonida juda ham ko'p bilimlar, ko'nikmalarni o'zlashtirganmiz. Jumladan, qat'iyat, sabr, intizom, tartib va shijoat ushbu davrning eng asosiy bir ko'zga ko'ringan jihatlaridan biri hisoblanadi. Keyinchalik bu abituriyentlik paytida orttirgan, demak, hisoblarimiz, o'sha paytda orttirgan tajribalarimiz, ko'nikmalarimiz keyinchalik oliy ta'lim muassasalarida o'qish paytida ham juda ham qo'l kelgan va ayni paytda o'zim ta'lim sohasida ishlaganim bois abituriyentlik paytida o'zimiz o'qigan ustozlarimizdan bilgan, o'rgangan, demak, ko'nikmalarimiz, ya'ni dars o'tish metodikalari, abituriyentlar bilan ishlash taktikalari hozirda ham, demak, juda ham qo'l keladi. Abituriyentlik payti biz uchun juda ham yorqin lahzalarga boy bo'lgan. Abituriyentlik davringizda qanaqadir qiyinchiliklar bo'lganmi? Albatta, eng katta qiyinchilikdan biri bu, demak, vaqt masalasi. Chunki oliy ta'lim muassasalariga tayyorgarlik jarayonida imtihonlar juda ham qiyin bo'lardi. Va bunga tayyorgarlik uchun juda ham ko'p vaqt talab etilardi. Ba'zi paytlar bo'lardiki, kuniga 3 soat, 4 soat uxlashga to'g'ri kelardi. Va bu albatta anchagina mehnat va energiyani talab etadi. Keyingi savolimiz, dastlabki ustozlikka kirib kelgan davringiz qanday kechgan? O'qituvchilikka kirib kelgan paytim bu 2014-yil, Toshkent shahridagi o'sha Galaktika o'quv markazida boshlangan. Ushbu o'quv markaz menga abituriyentlar bilan ishlashni, o'sha dastlabki ko'nikmalarni olishda yordam bergan va bu yerda men o'sha o'zimni haqiqiy o'qituvchi sifatida kashf etganman. Tushunarli. Keyingi savolimiz, ustozlar birinchi o'rinda pul uchun ishlaydi degan savollarga gapirib qanday qaraysiz? Menimcha bu noto'g'ri, chunki o'qituvchilik sohasida pul bu birinchi motivatsiya hisoblanmaydi. Shaxsan o'zim o'quvchilar bilan, ya'ni o'zimni abituriyentlarim bilan ishlash jarayonida o'quvchilardan oladigan, demak, energiyam, ya'ni men bergan bilimni ular menga qaytarib bera olishi, demak, o'zimni ruhlantiradi. Ya'ni o'quvchilarim bu men uchun xuddi o'zimni singlim, ukamdek. Va o'zingiz yaqiningizga qanday o'sha shijoat bilan, qiziqish bilan, mehr bilan dars bersangiz, undan oladigan natijalaringiz, ya'ni ularning keyinchalik kelajakda ushbu ko'nikmalarni qo'llab yaxshi bir yutuqlarga, yaxshi bir natijalarga erishganini ko'rish bu asosiy motivatsiya hisoblanadi. Menimcha bu eng asosiy motivatsiya o'zingiz tayyorlagan o'quvchilaringiz, shogirdlaringiz kelajakda ko'zga ko'ringan kasb egalari yoki o'z kasbining yetuk mutaxassislari bo'lsa, buni ko'rishni o'zidagi baxt, bu asosiy motivatsiya hisoblanadi deb o'ylayman. Birinchi dars bergan paytlaringizni eslay olasizmi? Birinchi dars bergan paytlaringizda qanday taassurotlar paydo bo'ldi? Albatta, birinchi dars berishda juda ham qiyin, chunki o'qituvchilik bu juda ham mas'uliyatli kasb hisoblanadi. Albatta, hayajon bo'ladi dars berish jarayonida, o'quvchilarni psixologiyasini tushunish juda ham muhim. Dars berish deganda bu shunchaki bir ma'lumotlarni leksiya tarzida o'qib berish emas, bu o'quvchilar bilan kirishish, ularni aurasini his qilish, ya'ni ularni psixologiyasini tushunish juda ham muhim hisoblanadi. Dastlabki o'sha dars bergan paytlarimda asosiy qiyinchiliklar shulardan iborat bo'lgan. Yillar o'tgan sari buni, ya'ni bu ko'rikmani shakllantirishga harakat qilib kelyapmiz. Shu guruhdagi o'quvchilaringiz bilan birinchi darsda kirishib ketish jarayoni qanday bo'lgan? Qanday metodlardan foydalangansiz? O'quvchilar bilan ishlash jarayonida
avvalambor o'quvchilarni demak yaqindan bilishga harakat qilaman va ularni dastlabki darslarda kutubdan kuzatib ularga moslashishga harakat qilaman va ularning demak xatti-harakatdan kelib chiqqan holatda ular bilan birgalashib ishlashga harakat qilaman. Chunki matematika fani bu qiyin fan, bu fikrlashni talab etadigan fan hisoblanadi. Unda oddiy shunchaki leksiyalar yoki yuzaki ma'lumotlar bilan demak yoki jiddiy ohangdagi jiddiy turdagi dars o'tish jarayoni bilan ularni o'zingiz jalb etishingiz qiyin bo'ladi. Bu holatlarda iloji boricha abituriyent bilan demak munosabatlarni demak to'g'ri olib borish kerak. Ba'zi bir qiziqish yo'q o'quvchilarni qanday qilib fikrini o'zgartirish mumkin? Ya'ni matematika faniga qanday choralar qo'llangansiz o'quvchilar qiynalganda? Ya'ni fanga qiziqmaganda. Matematika fanidan qiynalishlar tabiiy. O'zi butun dunyo bo'yicha matematika fanini o'zlashtirishda talabalar juda ham ko'p qiyinchiliklarga duch kelishadi. Chunki bu kuchli demak fikrlashni talab etadigan fan hisoblanadi. Bu holatlarda iloji boricha abituriyentlarga o'z sohasidan kelib chiqqan holatda ushbu fanning qanchalik dolzarbligi, unga kerakliligi tushuntiriladi. Va matematikani hayotiy masalalar bilan, hayotiy misollar bilan tushuntirishga harakat qilamiz. Chunki shunchaki nazariya bilan agarda matematika fanini tushuntiradigan bo'lsangiz, bu unchalik ham esda qolmasligi mumkin. Uni matematik masalalar, kundalik hayotda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan holatlar bilan bog'lagan holatda agarda darsdan olib boradigan bo'lsak, menimcha ushbu fanni o'rganish yana ham qiziqarliroq bo'ladi. Keyingi savolimiz shu kungacha o'qitgan o'quvchilaringiz, shogirdlaringizdan eng kuchli va izlanuvchan o'quvchilarni sanab bera olasizmi? Bunaqa abituriyentlarimiz juda ham ko'p. Ya'ni hozirda ular qanaqa yutuqlarga erishgan? Shogirdlaringizdan, o'quvchilaringizdan. 8 yillik faoliyatim davomida o'z intilish qohligi, bilimga chanqoqligi bilan ajralib turadigan abituriyentlar, talabalar juda ham ko'p uchragan. Agar dastlabki yillarni eslaydigan bo'lsak, Jasurjon Mamatqulov ismli talabamiz bizning ta'lim muassasamizda tahsil olgan. U dastlab Toshkent shahridagi Xalqaro Vestminster universitetiga talabalikka tavsiya etilgan hamda ikkinchi kursdan u Germaniyaning Berlin shahridagi oliy ta'lim muassasasiga demak o'qishini ko'chirgan holatda jo'nab ketgan. U Berlinda IT sohasi bo'yicha ta'lim oldi. Hozirda o'qishni tugatib, Toshkent shahrida o'z yo'nalishi bo'yicha demak faoliyat yuritmoqda. Yana shunday ko'zga ko'ringan o'quvchilarimizdan biri bu Javohir Savriy hisoblanadi. U Toshkent shahridagi Axborot texnologiyalari universitetida tahsil olgan va hozirda Android developer, ya'ni Android dasturchi sifatida faoliyat olib bormoqda va yurtimizdagi o'sha IT sohasi bo'yicha yirik-yirik loyihalarda o'z faoliyatini olib bormoqda. Agarda oxirgi yilimizni, demak, oxirgi yilga nazar tashlaydigan bo'lsak, Zulfiqor ismli abituriyentimiz o'tgan yili rekord darajadagi natijani qo'lga kiritdi. Ya'ni u o'zimizning mahalliy universitetlardan tashqari 10 dan ortiq oliy ta'lim muassasalariga, ya'ni xorijiy oliy ta'lim muassasalarining filiallariga va xorijiy oliy ta'lim muassasalariga talabalikka tavsiya etildi. O'ylaymanki, bu markazimiz uchun juda ham quvonarli holat. Bundan tashqari, ushbu o'quv yilida Galatka o'quv markazida tahsil olib, talabalikka tavsiya etilgan abituriyentlarimiz ham yo'q emas. Ulardan biri Azbek Haydarov. Ushbu o'quvchimiz bu yili yozda Buyuk Britaniyaning London shahridagi nufuzli oliy ta'lim muassasasiga jo'nab ketmoqda. Hozirda hujjatlarni tayyorlash jarayoni davom etmoqda. Menimcha, hozircha yaxshi yomon emas natijalar. O'ylaymizki, yil so'ngida bundan ham yaxshiroq natijalar ko'rsatgan abituriyentlarimiz soni ko'payib boradi. So'nggi yillarda oliy ta'lim muassasalarida barcha yo'nalishlarda matematika fani majburiy fan sifatida qo'shildi. Bu qo'shilishiga sizning fikringiz qanaqa? Bu masalaga mening fikrim ijobiy, chunki matematika fani bu insonning mantiqiy fikrlashini oshiruvchi fan hisoblanadi. Chunki inson matematika fanini o'rgangandan so'ng boshqa fanlarni o'zlashtirish shunchalik oson kechadi. Ya'ni boshqa fanlardagi o'sha ma'lumotlarni tahlil qilish, ularni demak yodlab qolish uchun demak matematika fani juda ham katta hissa qo'shadi. Chunki matematika bu demak insonning o'sha xotirasini ham anchagina mustahkamlaydi.
Matematika fani nafaqat ilm fan jihatidan balkim hayotda ham juda ham qo'l keladi, chunki matematikani chuqur o'rgangan inson hayotiy muammolarni ham, demak, to'g'ri hayotiy muammolarga ham to'g'ri yechim topa oladi deb o'ylayman. Bundan tashqari, so'nggi yillarda texnika texnologiyalar rivojlanyapti. Ya'ni har qanday sohani, bu tibbiyot sohasi bo'ladimi, ijtimoiy sohasi bo'ladimi, bu sohalarda baribir har bir inson texnika texnologiyalar va internet bilan to'qnashadi va bularning barchasini asosini matematik tashkil etadi. Matematikani o'rgangan inson va bu sohalarda, demak, bemalol faoliyat yurita oladi, menimcha. So'ng sizga biroz qiyinroq savol beramiz. Ya'ni oliy ta'lim sohasida qanday o'zgarishlar bo'lishini xohlar edingiz? Ya'ni siz oliy ta'lim sizni qo'lingizda bo'lganda qanday o'zgarishlar kiritgan bo'lardingiz? Oliy ta'lim tizimida o'qish biroz erkinroq bo'lishi menimcha yaxshi. Xorij oliygohlaridan namuna ko'rsatadigan bo'lsak, xorij oliy ta'lim muassasalarida o'quvchi, ya'ni talaba o'zi o'qiyotgan yo'nalishda yo'nalishlarni o'zi mustaqil tanlay oladi. Ya'ni u yerda fanlar majmuasi yoki o'qiyotgan o'zining to'graklari, ya'ni fanlari, demak, talabaning o'zining xohishiga nisbatan ham, demak, tanlanishi mumkin. Ya'ni aytaylikki, talabaga berilgan 10 ta 15 ta fan emas, unga uning sohasiga doir bo'lgan 4 ta 5 ta soha ko'proq vaqt va ko'proq e'tibor bilan o'tilsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. So'nggi yillarda qilinayotgan o'sha yangi ta'lim sistemalari, menimcha, bu yangilikka birinchi navbatdagi o'sha dastlab qo'yilgan qadamlar deb hisoblayman. Bu borada allaqachon tashkiliy ishlar boshlangan. O'ylaymanki, yaqin kelajakda ta'lim tizimimizda ham, demak, sifatli, o'ziga xos tizim shakllanadi. Savolga kelgusida rejalaringiz qanday? Karyerangizni qanday davom ettirmoqchisiz? Kelajakda ushbu sohani davom ettirmoqchiman, ya'ni mamlakatimizdagi yoshlarni sifatli ta'lim olishida qo'limizdan kelgancha xizmat ko'rsatish niyatidamiz. Ushbu xususiy ta'lim sistemasida faoliyatimni davom ettirmoqchiman, ya'ni o'quv markaz sistemasini yangi etaplariga o'tkazish niyatimiz bor. Ya'ni hozir biz o'quv markazlar tizimida ishlayotgan bo'lsak, keyinchalik xususiy maktablar sistemasida faoliyat olib borish niyatimiz bor. Ya'ni kelajakda bolalaringizni ham o'qituvchini bo'lishni xohlamaysizmi? Albatta. Albatta, agar albatta o'zlarida xohish bo'lsa, istagi bo'lsa, bajonidil. Chunki o'qituvchilik bu juda ham, demak, yuksak mas'uliyatli va yuksak sharafli kasb hisoblanadi, chunki siz berayotgan bilimingiz, siz berayotgan, demak, tarbiyangiz sababli bir inson o'zining kelajagini shakllantiradi. Albatta xursand bo'lgan bo'lardim. So'nggi savolimiz, suhbatimiz oxirida, ya'ni Galaktik o'quv markazi o'quvchilari va YouTube sahifamiz obunachilariga qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Yoshlarimizga tavsiyam, iloji boricha, demak, o'zi qiziqqan sohasi bo'yicha ta'lim olishlarini tavsiya etgan bo'lardim. Aytaylikki, kimdir IT sohasiga qiziqadi va bu sohani o'rganish uchun kerakli bo'ladigan barcha bilimlarni o'zlashtirishga bor kuch va e'tiborlarini sarflashlarini xohlardim. Va bu sohada albatta ingliz tili va matematika fanlari juda ham muhim deb o'ylayman, chunki hozirgi, demak, rivojlanayotgan, demak, davrda eng o'sha dolzarb bo'lgan ko'nikmalar bu o'sha matematika fani va ingliz tili fani hisoblanadi. Ya'ni ingliz tilini biladigan inson bu butun dunyo ishlari ochiladi u inson uchun, ya'ni u xorijiy adabiyotlar, xorijiy, demak, video materiallar, darslarni, demak, ko'rib o'rganishlari mumkin va keyinchalik u sohalarda, demak, buni qo'llashlari mumkin. Savolga qimmatli vaqtingizni ayamay loyihamizga tashrif buyurganingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Ya'ni kelgusida faoliyatingizda omadlar tilayman. Sizga ham taklif uchun rahmat. Salomat bo'ling. Ushbu suhbatimiz hammaga ma'qul keldi deb umiddamiz. Keyingi sonimizda qaysi o'qituvchimiz bilan intervyu bo'lishni xohlardingiz? Fikr-mulohazalaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring, bizni kuzatishda davom eting.